Ogohlantiramiz. Ushbu videoni homilador ayollar, 16 yoshdan oshmagan bolalar va ko'ngli bo'sh insonlar ko'rishi tavsiya etilmaydi. Muallif sizlarni ogohlantirdi. Barchangizga assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Xayrat us kanali. Demak, biz bugungi video roligimizni boshladik. Xayrat us kanali bugun ham sizlarga xayratlanarli maʼlumotlarni yetkazishda davom etadi. Video mavzusidan anglab turganingizdek, bugungi video tabiy mutatsiya jarayonida paydo bo'lgan eng daxshatli mutant jonvorlar haqida bo'ladi. Demak, videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Do'stlar, bugungi video rolikni ham tomosha qilib bo'ldik. Agar video sizlarga manzur kelgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini yoqib qo'yishni unutmang. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha do'stlar, hammangizga xayr.